Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun kartoshkali, baqlajonli kotlet tayyorladim. Gamburger ko'rinishida, yangicha retsept bilan. Marhamat, tomosha qilinglar. Bunga biz 1 kilocha kartoshkani archib, tozalab olib, suvga solib, ustidan tuz solib, qaynatib pishirib olamiz, yaxshilab ezildirib. Mana kartoshkalarimiz pishib tayyor bo'ldi. Buni suzg'ida suzib olamiz. Mana endi buni issiq holida maydalab ezib chiqamiz. Yaxshilab sovuganda ezishni hojati yo'q, chunki qotib qoladi. Shuning uchun issiqlikda ezib olamiz. Mana endi bunga retskalarimizni to'rga bo'lib, maydalab pare-pare qilib to'rg'ab olamiz. Bu ham kotletimizga juda ham shirin ta'm bag'ishlaydi. Mana endi kukatimiz, kashnuch kukatimizni ham to'rg'ab olamiz o'rtacha me'yorda. Bunga 2 dona chesnok bodomchasidan to'rg'ab chiqamiz. Uni yaxshilab maydalab ezib yuboramiz yaxshilab. Uni yaxshilab maydalab yuboramiz. Tayyor bo'ldi. Endi birinchi chesnokimizni solamiz kartoshkamizning ustiga. Undan so'ng rediska va kukatlarimizni solib, tabga ko'ra tuz solamiz bunga. Va bir dona tuxum chaqib yuboramiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib chiqamiz. Juda ham mazasi yeyishli. Chesnok rediskada juda ham mazasini shirin ta'm beradi albatta. Mana qiymasi ham tayyor bo'ldi. Endi buni qo'lda shakl berib, mana qo'lga yopishmaydigan yaxshi tayyor bo'ldi. Xuddi shu uslubda bir xilda tayyorlab chiqamiz. Xohlasanglar buni pirog qolipchalarida ham shakl chiqarib tayyorlab olishlaringiz mumkin. Men iloji bo'lsa tezroq tayyorlashga harakat qildim. Yonimda yosh bolam borligi uchun. Mana shuning uchun mana xuddi shu ko'rinishda qalinligini ham qalin qilib yubormaymiz, chunki yog'ni mazasi ichlariga ham singib kirishi kerak. Mana tayyor bo'ldi. Bir xilda qilib kotletimizni tayyorlab oldi. Endi bunga 1-2 dona tuxum chaqib yuboramiz. Buni yaxshilab elab olib, shu tuxumga ozgina tuz solib, mana ilab oldik. Endi bunga kotletlarimizni solib, yaxshilab botirib olamiz tuxumga. Mana qizib turgan yog'imizda qovurib olamiz. Olovni baland qilmaymiz, chunki ichiga yog' singib turib, teva ko'rinishlari qizarib ketmasligi kerak. O'rta olovda pishirsak ham bo'laveradi buni. Mana bir xilda bo'lib qizarib chiroyli bo'lib pishyapti. Mana tayyor bo'ldi kotletlarimiz, juda ham chiroyli va mazali bo'lib tayyor bo'ldi. Juda ham masalliqlari bor. Endi bunga bir dona baqlajonimizni pare-pare qilib to'rg'ab olib, bir dona tuxum solib, ichiga ozgina tuz solib, mana tuxumga bilan baqlajonlarimizni ham yog'da o'zida qovurib olamiz. Qizartirib buni ham mana qovurib tayyor qilib oldik. Endi bunga bir dona pomidorimizni ham pare-pare qilib to'rg'aymiz. Bodringni ham xuddi shu holda. Mana endi birinchi ketini qo'yib chiqamiz. Mana xuddi shu holda. Bunga alohida salat tayyorlashingiz ham shart emas. Mana ichida hamma yog'i bor. Chesnok, rediska, pomidor, bodring, ko'katlar hamma yog'i ichida. Mana to'yimli va mazali bemalol dasturxonga tortsa ham bo'ladi. Albatta mehmonlarga ham tayyorlasalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.